Assalomu alaykum guruhimiz a'zolari, bugungi mavzuyimiz 4-chi avlod gaz yaxshimi yoki 3-chi avlod gaz yaxshimi, shu to'g'risida bo'ladi. Juda ham ko'pchil, deyarli hamma so'raydi, 4-chi gaz avlod qo'ygan yaxshimi yoki простой yaxshimi deydi. Shu to'g'risida ozgina tushuncha beraman. Mana bu mashinamiz oddiy 3-chi pakelini gaz o'tgan. Bu maşina mana 4-chi avlod gaz bo'ldi. Endi buning farqi nimada? Buning farqi tushunarliroq qilib aytish uchun masalan Jigulilar oldin karburator bilan chiqqan, keyin injektorga o'tgan. Karburatorda benzinni ko'p ichadi, ham yaxshi yurmaydi. Injektorda ham gazni, ya benzinni oz ichadi, ham yaxshi yuradi. Yoki bo'lmasam sana chorni beli televizor bilan rangsiz ko'rsatadigan televizor bilan rangli televizor degan bilan barobar narsa deydi. Endi 4-chi avlod gazda mana o'rnagan narsa reduktor va mana shlanka orqali gazatorga gaz kiradi. Mana bu narsa, o'sha joyda turibdi. Mana bu joydan gazli grupga qiladi. Endi bunda mana gazator qo'yilganini hisobiga mana bu hova, hava sistemasi, hava kiradigan joyi taxminan 50'li yoki 60'li turba. 50'li deyelim. Hava 50'li turbadan havanı so'radi. Endi bu gazator qo'yilgandan keyin avtomatik bu teshuk примерно 15 ham bo'lmasa kerakdir, 13 bo'lsa kerak taxminan. Buni nima bo'ladi endi? Buni qo'yganda mashina oldin gaz o'rnashidan oldin benzin holatini ham yo'qotadi. Yaxshi tortmaydi. Benzin holatdagi yura olmaydi. Chunki havo yetishmaydi bu mashinaga. Mashina doimiy nagruzkada kuchanib ishlaydi mashina. Doimiy kuchanib ishlaydi. A 4-chi pakelenida mana bu narsa bo'lmaydi. Mana 4-chi avlod gazda gaz injektor orqali o'tadi. Injektor orqali har bitta silindrga bitta injektor orqali gaz sepib beradi. 4-chi avlod gazda mana zaslonkada gazatorda beyda gazator bo'lmaydi aslida. Hava primoy benzindan qanday yurgan bo'lsa shunday bo'lib ishlaydi. Keyingi masalasida mana bunda gazni urish sistemasi. Mana bunda emulator deydi. Asli bu emulator emas. Bu 201 ключатель. Bizda faqat shu emulator deb nom qo'yib olingan. Bunda mana zavod qilasiz. Gaz bosasiz, gaz o'tadi. Gaz o'tgandan keyin ham bitta gaz bosib olmasangiz, uchib qolish xavfi bor. Mana masalan, zavod qilaman. Bitta gaz bosdim, gazga o'tdi. Hozir uchib qolmadi, lekin ko'pincha bu uchib qoladi. Keyin avariyali holatlarda masalan benzin yo'q bo'lsa, gaz o'ziga primoy zavod qilish. Buni zavod qilsa bo'ladi. Knopka mana zamon yoqasiz, mana bir kichik knopkani bosib ushlab turish kerak. Bosib ushlab turib, zavod qilasiz, mana bitta qo'lda bosib turasiz. Keyin yurg'izasiz. Mana yurdi, lekin ancha qiynalib yurdi. E'tibor bergan bo'lsangiz, stator bir 4 marta aylanganda keyin zavodit bo'ldi. Endi gaz bes bosmasdan ham o'zi zavod bo'lib sirasi o'tib ketadigan qilsa bo'ladi. Chunki mana emulator, mana emulator debdim-man, 201 ключательli o'zi maxsus buraydigan joylari bo'ladi, impulsini o'zgartirsa bo'ladi mana. Mana bu yerda mana impuls degan joyi bor. Mana RPM bu degani time оборот vaqti sanash vaqti degani. Mana plus minus qilib qo'ydim. Plusga burasangiz ertaroq, minusga burasangiz kechroq o'tadi. Endi bu agar hozir gaz bosmasdan o'tsa, bu zavod bo'lib bor, uchib qoladi. Uning uchun nima qilish kerak? Mana asli emulator, mana bu narsa. Bunga yozib qo'ygan.
emulator, universal emulator. Bunun vazifesi nima? Gazga o'tganda bunda hozir injektorni mana simini uzib qo'yadi, mana. Mana simlar. Mana. Hammasini bitta qilib, injektor 4 ta injektor plus simini bitta qilib qo'ygan. Bitta qilib gazga o'tishiga sim uziladi. Bu degani injektor ishlashdan to'xtaydi, benzin sepishdan. Ikkiga mana bu yerda gaz magnet klapan gazni ochadi, to gaz shlankadan gaz yetib borguncha uchib qoladi. Buni vazifasi gazga o'tganda gazni injektori uzmay turadi. Injektor ushlab turadi. O'tgandan keyin buni ham mana bu yerda mana buradigan joyi bor. Impulsini o'zgartirsa bo'ladigan joyi bor. 3 sekund yoki 4 sekund ushlab berib turish kerak. Shunda gaz magnet klapandan chiqib gazatorgacha yetib oladi, og'inga olib ketadi. Endi buni ham ko'p gazchilar buni ham arzon variantini o'ylab topishdi. Mana bu narsa reli, mana kondensator. Bu tokni uzmay turadi. Pitanani uzmay turadi. Gazga o'tgandan keyin bundan pitanani olgandan keyin mana buni o'zida saqlab turadi, 2 sekund, 3 sekund. Lekin bu narsa xavfli narsa. Juda ham ko'p mashinalar bu otkaz qilgan paytda yurmay qoladi, ko'chalarda qoladi. Boramiz buni olib tashlaymiz. Olib tashlab promo qilib yurib kelamiz. Mana bu narsa lekin bu yo'l bo'ldi, ko'chada otkaz qiladigan narsa emas. Demikana bo'lsa suv kirsa qo'yishi mumkin. Lekin ungacha bu qo'yadigan narsa emas. Endi 4-chi pokoleniyaga kelsak, mana 4-chi pokoleniyada o'zini maxsus reduktori bor. Injektorlarda mana datchiklari bor, davleniyalarni ko'rib turadi. O'zini mana kompyuter bor. Mashinaning miyasini singari miyasi bor. Boshqaradi bu. O'zi boshqaradi. Endi buni boshqarish tizimasini mana kompyuterdan bemalol boshqarasiz. Bu ham mana zavodit bo'ladi. Zavodit qilasiz. Buni gazga o'tadi. Mashina sal sovib qopti. Bunda mana bu kompyuterda siz hammasini ko'rib turiladi. Mana üstte ko'rib turadi. Qanday nima bo'libdi masalan, mana gazni gradusi. Yaqinroq ko'rsataman. Gazni gradusi 18 gradus. Reduktorimiz 24 gradusda turibdi. Sovib qoldi. Hozir ishlashi benzinda mana benzin turibdi. Impuls sanitdi, benzinda turibdi. Mana map voya ko'rsatgan datchigim mana bu ham ishlab turibdi. Mana oboratlarni ko'radi, dinamni, mana zaryadkalarini ko'radi. Endi buni ana bu yerda boshqaruv tizimasi. Masalan, mana necha gradusda gazga o'tish kerak? Oborat masalan necha oboratda gazga o'tish kerak? Nol bo'lib qoldi. Hop, keyin gazga o'tutgan mahalda bu risk o'tishiga sraz uzadigan qilsa bo'ladi, ozgina injektor ushlab tursa bo'ladi. Bu juda ham bunda nima ko'p, funksiyalari ko'p. Imkoniyatlar juda ham katta. Mana bu yerdan gazni o'tish nimasini boshqarsa bo'ladi. Necha gradusda o'tish kerak? Mana hozir bu gazga o'tib bo'ldi, mashinada hech qanaqa o'zgarish bo'lmadi. Nacha bilinmaydi ham gazga o'tgan, o'tmagani. O'chiramiz. Zavodimizdan. Gazga hozir o'tadi. Sovg'aligiga mana gazga o'tdi, mashinada hech qanaqa o'zgarishi bo'lgani yo'q. Buni mana unda shunaqadan bilsa bo'ladiki, mana 4 ta yonayotgan chiroqlari bu gazni uravini, masalan qancha qolgan gaz, bitta-bitta kamayadi. Mana bu nuqta bo'lsa, doimiy yonib tursa gazda yurgan bo'ladi. Agar margan qilib turgan bo'lsa, o'chib yonib turgan bo'lsa, benzinda turgan, hali masalan gradus yetib kelmagan, o'to benzinga gazga o'tmagan bo'ladi. Agar bu mana to'liq o'chib tursa, benzinda ishlagan bo'ladi. Buni mana bosamiz, gazga o'tadi. Mashinada haniga o'chib qolish yoki bir o'zgarish bo'lmaydi. Mana zavodda qilasiz. Gazga o'tadi. O'tgani daje bilinmaydi. Mana hozir margat qilib turibdi. Mana o't margat qilish to'xtadi. Bu gazda ishladi. Mana mashinada hech qanaqa o'zgarish bo'lgani yo'q.
Hiç kanaka uzgarış bulmaydı. Daha uzun ketkeni bilmeyiz. Siz yurguzasız, zavad kılıp kete verirsiniz. Bu uzun utu olaydı. Şimdi yani bir de funksiyası var. Bunda, bana bir yerde. Top lift start denen funksiyası var. Bunu yok koyulsa, benzinli agar ekonom kumakçı bu kallaka. Maşına kızıgandan kigen, soğuklığı da beraber benzinle yürüdü. Bunu yok koysak, maşına pramoy gazga zavadı boyladı. Şimdi bana oldu. Korsakalım. Zavadet kılama mana boya zavadet kılama az gene marga atıp durup ki tuluk yongen hazır tuluk yonup durup de demek pramoy gazga zavadet buldu maşinamız. Bunda şu atkenimdeki zavadet kılıp gaz bas ki gene mana az yo hayolumdan kurtarılıp de mana oddi gazda emulatörü şu atken emulatörümü koysa tuğru gazga utkende uzun utup uçmasını ejektörünü uçup duruyordu. Lekigen soğukluğu da kışı günü de uyum iş vermedi. Çünkü soğuk motor böyle de siz benzinle emulatordan zaten benzinle bozup benzinle kızdırıp kigin gazga utkazışka mecbursuz. Sana oydan tur yok ki oy kırıp gittikken de kopçalı hazır günde pulta zavad kıladı. Pulta zavad kıladı galiba benzinle bozup kırıp geçiş gerek. Eğer benzinle bozmadan bozsa, isiden çıkıp olan bozsa za pultan tur zavad kısa, maşına benzinle zavad bo'ladi. Gazga otken bilen, injektör 3 sekund uşap turgan bilen beraber soğuk motorga ağırı o gaz opket olmaydı. Uçup oladı maşına. Turinç avlat dön yapamaz. Sonra gradus kop koyuldu mu? Bana. 32 gradus koyuldu. Bu deduktörde datçı gibi var bana deduktörde. Gradusunu korup duruyordu. Neçi gradusu gene. Oşu gradusu kegende keyin gazga oladı. Şimdi yani köpçülerine gapı var. Olduğun videolarda yani atkendim. Bu öyle ki mif gapla var. Mif. Oylap topulgan mif gapla. Gazga otkende keyin gazda yürgende moşunu kuçansa benzin aralaştırı oradı degen gap var. Bu yok gap. Bu kuru gap. Hiç kaçan kuçansa benzinle ovarmaydı bu. Ne kadar joy yok umuman. Fakat bitti joy var. Bana bir yerde bana maksimalni abarot degan joyi bor. Shu narsa mana 7000 qo'yildimi? Bu 7000 abarotdan tepasida benzinga oladi. Endi buni agar masalan mana hozir men buni 3000 abarot qilib qo'ysam deylik. 3000 abarot qilib qo'ysam 3000 abarotdan pastida benzin gazda yuradi. 3000 abarotdan tepasida bu gaz benzinga oladi mana. Kuchanganda şu aparat 4000'den tepesini korsa 3000'den tepesini korsa benzinga olib qo'yadi. Bo'lmasam benzinga olmaydi. Bunu baniyadan boshqarsa bo'ladi. U o'liga kuchanib ketsa benzinga olar ekan. Bu yo'q narsa mana. Kuchantirdim. Mana mashina benzinga oldi. Endi gazni tashladim. Mana aparat qaytdi, pasaydi, сразу gazga oldi. Mana yana kuchantiraman. Mana kuchandi aparat 3000'den uttu, benzinga oldu. Marga atıp durup da atkenimdeki. Bana aburot pasaydı, sırası yani gazga oldu. Bu narsanı aburotta mesela kucaytırıp koysa, çıkan o kucayton benzinga utup gitmeydi, gazı uzdu yürüdü. Ki yani bir tane narsa. Bunu yani oldu ki videoda atken ama. gaz, benzin bu mesela, turinç paketi yine gazga yürümese. Bu yani bu yok, yorgun gap. Zavadet kılıçtan oldan bana uçurak uç gerek tolak uç gerek bozsayan bana bozduğuma işlemezlik gerek bunu bozup uçup durup bozup uçup durup gazga zavadet pramoy zavadet kısa pramoy gazga zavadet boladı bana zaman yapan signal verildi boldu zavadet kılamız boldu avarini halatı bu moşuna gazga yürüdü. Bu vaxtı vaxtı bilen signal verip duruyordu, şu da tutmadı. Sizge ogohlantırıp duruyordu. Avarini rejimde gazga yürgenini sizge ogohlantırıp duruyordu. Esertip duruyordu bu narsa. Şunun için kigin yani köpçül gaz ustanovçilerden soruyganda gaz ustanovçiler hamisi yanmaz. Köpü oddiy gaz koyun, prastoy bulmaydı. Evet, turinç pakeliğine bulmaydı. Oddiy gaz yaxşı. Uni ligurovkaga qatnay verasiz.
bu ham yo'q narsa. Endi bir marta yaxshilab ligirovka qilib, nastrovka qilib, mana bu joyda kartalari bor. Mana kartasini o'zim ko'rsataman. Mana karta. Mana kartalarini chiroyli qilib, nastrovka qilib, yaxshilab nastrovka qilib qo'ysa, masalan 5 oy, 1 yil ham masalan ligirovka qilmasdan yurganlar bor. Endi oddiy gazni ham baribir ligirovka qilinadi, boshqa bo'ladi. 4-inchi pakelini ham ligirovka qilib turiladi, vaqti-vaqti bilan, hadeb ham emas. Endi o'sha 4-inchi pakelini yomonlaganlar, yomonlagan gazchilar o'zi masalan o'rnata olmaydi, yaxshi tushun o'rnatib ishlata olmaydi. O'shaning uchun shunaqa gaplarni tarqatadi. 4-inchi pakelini emas, 3 qo'ydiring. 3-inchi pakelinida muammo bo'ladi. Bu ham bo'ladi. Har qanday mashinada 4-inchi pakelini yaxshi yurib. Shu e'tiboringiz uchun rahmat. 4-inchi pakelini o'rgatamiz. Shogird olamiz. Programma diagnostikalarini o'rganamiz. O'rgatamiz programma qilishlarini, yozishlarini, shu apparatlarni olishda yordam beramiz. O'zimizda ham kompyuterda remont qilamiz. Kompyuterda bu injektorlarni ishonamiz. Namanganda degan joyda joylashgan. Namangan shahar. Mana Guliston kafe oshxonasi bor. Guliston kafe oshxonasi. Mana bu avtovokzal. Mana ishxonamiz. Top-top.